Namangan viloyati hududida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning bor vaqt oldini olish, shuningdek, viloyatni jinoyatdan xoli hududga aylantirish maqsadida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan muntazam ravishda tezkor profilaktik targ'ibot, tashviqot hamda reyd tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Navbatdagi lavhamiz ham Namangan shahridan tayyorlangan. Shaharda o'tkazilgan reyd davomida voyaga yetmagan yoshlar bilan bog'liq salbiy hodisalarni oldini olishga alohida e'tibor qaratildi. Voyaga yetmaganlar bilan bog'liq jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish maqsadida viloyatning barcha hududlarida muntazam tarzda turli profilaktik tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Shahar ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan xavfsiz bola profilaktik va reyd tadbirlari ham aynan shu maqsadda tashkil etildi. O'tkazilgan tadbir davomida kompyuter o'yin xonalari faoliyati o'rganildi. Tekshirilgan jami 28 ta o'yin klublaridan 3 tasida kamchiliklar aniqlanib, klub egalariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 188 prim 2 moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Voyaga yetmaganlarning yoni ko'zdan kechirilganda esa bir nafar bolaning yonidan tig'li buyum topildi. Bolalar bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, tig'li buyumlarni yonda olib yurish jinoyat sodir etilishiga olib kelishi mumkinligi to'g'risida ogohlantirishlar berildi. Shuningdek, bo'sh vaqtlarini foydali tashkil etish, tungi vaqtlarda o'yin klublarida vaqtini besamar ketkazmaslik bo'yicha ham tushuntirish ishlari olib borildi. Reyd tadbirlari davomida jamiyatda yurish-turish qoidasini buzgan fuqarolar ogohlikka chaqirilib, profilaktik inspektorlarga yo'naltirildi. Shu kunga o'tkazilgan reyd davomida 37 nafar huquqbuzarlik sodir etgan fuqarolar aniqlanib, qonunda belgilangan tarzda choralar ko'rildi. Shahar osoyishtaligi va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash yo'lidagi tadbirlar barcha hududlarda davom etmoqda.